Kamera bor. Meni bitta video jo'natib olsam bo'ladimi qishloqqa? Men o'zim telefon, man telefon ochsam. Video jo'natib turing, tayyormi? Shohti aka, hamdardlik bildiraman. Men Toshkentda bo'lib qoldim, borolmay qoldim. Joyi jannatda bo'lsin. Judayam hozir men afsusdaman, to'g'risi aytaman. Judayam afsusdaman. Endi sen bitta omin qiling, duo qilib qo'ying. Anavi joyi jannatda bo'lsin. Videoga olishyapmi buni? Ha, men qishloqqa jo'nataman-da, u odamga hamdardlik bildirishim kerak. Axir men o'tirib duo qilsam bo'ladimi? Yo, o'tirsam sal xunuk ko'rinayotgan keyin aka, Shohtik aka, pora ber bilaman, siz meni hozir ko'rasiz. Joyi jannatda bo'lsin. Omin, Allohu akbar. Nima yig'layapsiz? O'lib qoldi-da unaqa. Man telefon oling. Ololmayman. Nimaga? Muncha nima yig'layapsiz? O'lib qoldi-da. Kim o'ldi? Aytolmayman-da. Hamdardlik bildiring, bitta duo qilay. Yana bitta o'zimiz uchun joyi jannatda bo'lsin Shohtik aka. Bundan keyin ham ko'payib ketsin. Omin, Allohu Nima akbar. ko'payib ketsin? O'lib qoldi-da, tushunasizmi? O'lsa ko'paysin endi. Yangi olib keladi-da endi. Kim olib keladi? Tovuqlar o'lib qoldi-da. Tog'alari? Tovuq, mertodi. Boring ey. Nima u? Tovuq uchun man nima qilyapman bu? Siz tovuq nimaligini bilmaysizmi? Nima u? Tovuq mayak ichasizmi? Mayak tovuq nima? Yeyman man. Sizni kimga o'xshatish qanamasam? Manmi? Hech kimga. Men sizni o'xshatsam bo'ladimi? Kimga? Otqa. Ot bular-ku. Mayli, Siz telefon soling. Mayli, ozroq pul yordam qilib turalasizmi? Pulim ham yo'q edi, Toshkentga bugun kelib bajaruvdim man. To'g'risi, men oyamda iPhone'i bor odam pulga muhtoj bo'lmaydi. Bu meniki emas. Kimniki? Oshnamnikida. O'tirganimga xijolat bo'lmayapsizmi? Chunki men oyamda girjam borda. Ozroq pul yordam qilib turing, agar imkoni bo'lsa, men ertaga qaytarib beraman. Mayli, qancha? 30 millionmi? Uncha ko'p emas, bir 100 ming berib tursangiz yetadi. 30 million deb hazillashdim-da. 100 ming? Aha. Ha, beraman. Sizda dollar bormi? Menimcha sizda Bor, dollar ham bor. 100 dollar yordam qilib turalasizmi? Men qaytarib beraman lekin. Men qayerdan bilaman qaytarib berishingizni? Telefon nomeringizни olib olaman-da, ertaga kartangizga Nomer to'lab. bermayman nima hech kimga. Nima berasiz? Ishni? Pul berib turing bo'lsa, 100 ming beraymi? 200 ming qilib berib turing, 100 ming yetmay qolishi mumkin-da. Men taniysizmi? Yo'q. Sam 711 ning akasi bo'laman, Toshkentboy. Hamma taniydi. Sam 711. Kim u? Tanimaysizmi uni? 200 ming berasizmi? Berdim-ku. Yana 200 ming berib turalasizmi? Men unday ko'p 200 ming so'radingiz-ku. yetmay qolishi mumkin-da, qornim ham ochdi, hozir ovqat ham yeyman-da, shunaqa. Lekin yomon katta ekansiz, borku. Men birinchi marta ko'rishim. Ha, men Erkak muncha xunuk ham bo'ladi. men sut ichmaganman-da. Men tanimaysan, Yo'q, bu prank etdi.